Bugun bayram, bugun yayra kul ona. Bugun to'lsin quchog'ingga gul ona. Ammo bitta qizing bo'lsa behayo, bayram dema yuzlaringni yul ona. Ko'chalarda qizing yursa darbadar, naqslar bilan tog'ma-tog'u jarma-jar. Erga tegmay uyingda tug'sa agar, bayram dema yuzlaringni yul ona. Har erkak qo'yniga o'zini otsa u, ko'ringanga tanasini sotsa u, yot ellarning zindonida yotsa u, bayram dema yuzlaringni yul ona. Bitta qizing ichsa vino yo aroq, bitta qizing cheksa nasha yo taryok, chilim cheksa sening boshingga tayoq, bayram dema yuzlaringni yul ona. Qizing shayton libosida buyursa, jinlar rasmin kindigiga chizdirsa, sahnalarda ko'ksi ochiq yugursa, bayram dema yuzlaringni yul ona. Bitta qo'ymay qoshin terib tashlasa, bitta qo'ymay sochin terib tashlasa, erkakman deb da'vo qila boshlasa, bayram dema yuzlaringni yul ona. Erkak bilan maydonlarda olishsa, erkak bilan babbaravar solishsa, solishganda erkak undan qolishsa, bayram dema yuzlaringni yul ona. Umri o'tsa yel kabi shamol bilan, bosh to'lsa bema'ni xayol bilan, turmush qursa erkakmas ayol bilan, bayram dema yuzlaringni yul ona. Toki qizing iymonini unutsa, Rahmon qolib shaytonning qo'lini tutsa, kelajagin ummon ortidan kutsa, bayram dema yuzlaringni yul ona. To'marislar go'rda tik turmasaydi, Bibixonim ruhlari urmasaydi, koshki ko'zing bu kunni ko'rmasaydi, bayram dema yuzlaringni yul ona.